soliq undirila boshlandi shunga asosan murojaat qilgan fuqarolar ularga tegishli bo'lgan o'rtacha olti yuz kvadrat metrdan iborat bo'lgan yer uchastkalarini kadastr hujjatlarini to'liq rasmiylashtirishini va shunga oid belgilangan tartibda yer solig'ini to'lab borish imkoniyatini yaratish to'g'risida murojaat qilishgan hurmatli tanzila kamolovna bu masalani o'rganish uchun qayd etilgan uy joylarni ajratishga ularga huquqiy maqom berishga oid hujjatlarni shu jumladan arxiv hujjatlarini yer va soliq qonunchiligini tahlil qilish talab qilinadi murojaatning qisqacha mazmuni shulardan iborat <laughs> e'tiborlaringiz uchun rahmat rahmat shuhrat astatovich senatorlarga tushunarli bo'ldish keraka qisqacha mazmuni olotliklarni murojaati bu muammo nafaqat olot tumani balki boshqa tumanlarda ham respublikamizning boshqa hududlarida ham bo'lishi mumkin shuning uchun buni har tomonlama hozir aytganlaridek har tomonlama ham qonunchilik bazani ham amaliyotini o'rganib chiqish kerak va tegishli xulosa qilib biza murojaatchilarimizga javob berishimiz kerak shuning uchun taklif qilaman maxsus ishchi guruh tuzish va buni demak o'rganiladigan masalalar ko'lamini aniqlash va joyiga chiqib kerak bo'lsa o'rganish kerak bo'ladi agar qarshilik bo'lmasa ishchi guruh tuzsakda mana uch kun muddatda topshiriq bersak ishchi guruh uni vazifalari va amalga oshiradigan o'sha o'rganish ishlarini hammasini reja qilish topshirig'ini bersakda buni shuhrat asqarovini o'zlariga topshirsak qarshiliklar bo'lmaydimi rahmat bo'lmasam uch kun muddatda sizlar kiritasizlar bizga aniq takliflar rahmat endi qonunlarni ko'rib chiqishga o'tamiz kecha biz kelishgan edik kecha nazorat tahlil faoliyatiga oid masalalar ko'rib chiqilgan edi bugun bir qator qonunlar kelib tushgan mana shularni ko'rib chiqamiz birinchi to'lovga qobiliyatsizlik to'g'risidagi qonun haqida bu qonun byudjet iqtisodiy islohotlar masalalari qo'mitasi ko'rib chiqilgan tahlil qilingan qo'mita raisi erkin fayzyevich gatoyev hozir bizga qonunni aytib beradilar marhamat rahmat assalomu alaykum hurmatli rais hurmatli senat a'zolari hurmatli yalpi yig'ilish ishtirokchilari hammamizni xabarimiz bor muhataram prezidentimizni tashabbuslari bilan respublikamizda tadbirkorlik muhitini yaxshilash investitsion jozibadorlikni oshirish hamda yangi korxonalarni tashkil qilish va ularni qo'llab quvvatlash bo'yicha juda katta amaliy ishlar olib borilyapti islohotlar olib borilyapti shu bilan bir qatorda eng asosiy masala muhtaram prezidentimiz ta'kidlaganlaridek biznes muhitini yaxshilash masalasi bugungi kunda juda dolzarb masala bo'lib qolmoqda mana e'tiborlaringizga qilgan qonunda mana shu masalalarni bir qism masalalarni hal qilish ko'zda turgan bugungi kunda to'lov qobiliyatini yo'qotgan korxonalar va tadbirkorlik subyektlarini moliyaviy inqiroz holatdan olib chiqish faoliyatini qayta tiklash hamda sog'lomtirish sog'lomlashtirish masalalarida amaldagi qonunchilik normalarda va joriy tartiblarda bugungi yetarlicha masalalar ko'zda turilmagan mana shu masalalar o'zini yaxshi samarasini bermayapti xabaringiz bor har yili jahon banki b ba, davlatlar bo'yicha e, biznes yuritish bo'yicha indekslarni e'lon qiladi mana shu halo tashkiloti bor mana 2020 yil yakuni bo'yicha xuddi shu to'lovga qobiliyatsizlik masalalarini hal etish bo'yicha e'lon qilgan indekslarda o'zbekiston 190 ta davlat davlatni ichida yuzinchi o'rinni egallagan albatta bu ko'rsatkichni e, <laughs> yanada yaxshilashni talab qiladi shu bilan bir qatorda amaldagi qonunimizda e, bankrotlik to'g'risidagi qonunimizda asosiy masala bankrotlik masalalariga e'tibor qaratilganligi e, demak bu sud tomonidan bankrotlik qabul qilinib e'lon qilinib undan keyingi e, tartib taomillarga tegishli bo'ladi lekin korxonani to'lov qobiliyatsizligi to'lovga qobiliyatsizlik holatlari paydo bo'lib uni sog'lomlashtirish sanatsiya qilish qo'llab quvvatlash o'sha e, oshumasalalar e, demak e'tibordan chetda qolganligini ko'rsatyapti mana shu uchun demak qonunda e, iqtisodiy ço, nochor korxonalarni qo'llab quvvatlash masalalari alohida ko'zda kuz, tutilyapti shuning e, uchun qonun yangi tahrirda e, bankrotlik so'zini o'rniga keng ma'noda demak to'lovga qobiliyatsizlik to'g'risidagi o'zbekiston respublikasi qonuni sifatida ishlab chiqilgan demak bankrotlik atamasini o'rniga to'lovga qobiliyatsizlik degan atamasi bilan almashtirilyapti bu jahon e, standartlariga muvofiq keladi va mana shu chet el investorlarini ham manfaatlariga mos keladi endi yangi tahrirdagi qonun bilan juda ko'p masalalar hal qilinishi mumkin mana hozirgi aytganimdek jahon bankini ham doim biznesni to'lovga qobiliyatligini hal etish ko'rsatkichlari bo'yicha o'zbekiston yuqori ko'rsatkichlarga ega bo'lishi mumkin demak mana yana bir bor ta'kidlab o'tish kerakki bu qonunni qabul qilinishi demak uni bankrot deb e'lon qilishdan oldin uni sog'lomlashtirish masalalariga alohida e'tibor qaratiladi endi bu qaysi tartibda amalga oshirilishi qonunda o'z ifodasini topgan demak bunda demak joriy to'lov soliqlarini hisoblashni to'xtatib turish yoki ularni muddatini kechiktirish yoki ularni bo'lib bo'lib to'lashga ruxsat berish masalalar shu sog'lomlashtirish jarayoni tugagandan keyin shu bilan bir qatorda mana shu sog'lomlashtirish masalalarida tijorat banklarini moliya tashkilotlarini va boshqa manbalarni mablag'larini uni haligi sog'lomlashtirish uchun jalb etilishi ham qonunda ko'zda tutilyoqda yana bitta masalaga alohida e'tiborlaringizni qaratmoqchiman mol mulki yetmasdan qoplanmay qolgan qarz mablag'larini qarzdor mansabdor shaxslarni agar shu bankrotik holati suniy ravishda demak o'sha rahbar xodimlarni mansabdor shaxslarni g'ayriqonuniy xatti harakatlari bilan sodir etilgan bo'lsa demak bunda subsidiar va salidar javobgarlik e, masalalari ko'zda turibdi demak o'sha kreditorlik qarzlarini qoplashi ularni demak xuusymablalarn ham jalb qilish imkoniyatlariga olib keladi shu bilan bir qatorda yana bitta masalani e, aytib o'tish kerak e, bugungi kunda qonunda yuridik shaxslar va yakka tadbirkorlarni bankrotlik holatlari e, qonunda ko'zda turgan lekin bu qonun bilan jismoniy shaxslarni demak bankrot deb e'lon qilish masalalari ham ko'zda tutilyapti tolovga qobiliyatsizlik deb e'lon qilinishi demak bu yerda haligi asosiy ko'zda tutilgan masalalar ma'lum bir muddatni talab qilganligi uchun bu e, e, kiritilayotgan norma ikki ming yigirma uchinchi yil birinchi yanvardan boshlab e, amal qilinishi qonunda ko'zda tutilyapti shu bilan bir qatorda sud boshqaruvchilar huquqlari kengaytirilib davlat organlari qarzdor faoliyatiga doir ma'lumotlarni bepul olish yangi tartiblar qonunga kiritilyapti lekin yana bitta narsani mana shu yerda ta'kidlab o'tishim kerak hurmatli senatorlar hurmatli aza kamolovn xabarigiz bor ikki ming yigirmanchi yil budjetni yakunlarini ko'rib chiqayotgan paytimizda bitta masalani moliya vazirligi bilan ko'tarilgan edi sud boshqaruvchilarga qilinadigan xarajatlar demak o'sha haligi korxonani to'lovga qopilaslig bankrot e'lon qilingan korxonani aktivlardan ortiqcha xarajatlar byudjetdan sarflanayotganligi ham aytilgan bu demak byudjetdan ortiqcha xarajatlarni sarflanishiga olib kelayotgandi mana shu qonun bilan mana shu masalalar ham o'zini yechimini topyapti bundan tashqari fuqarolik iqtisodiy sud ishlarini yuritishga itisosla bo'yicha litsenziya ega bo'lgan advokatlarga ham to'lovga qobiliyatsizlik taomillarini o'tkazish hu berilyapti yana bitta masalani aytib o'tishimiz kerak bu albatta bizada kamroq lekin mana <laughs> atrofimizdagi davlatlarda bu holatlar ko'p mana uy joy qurilishi bo'yicha mana uy joy quriladigan qurilish tashkilotlari <laughs> <laughs> bir halgi mablag'larni oldin o'sha fuqarolardan olib qurilishni boshlaydi lekin ayrim holatlar bo'ladiki u ham qurilmaydi pul ham yo'q mana shunaqangi holatlar ayniqsa rossiya televideniya orqali ko'pchilik haligi nima ko'rgan bo'lsa kerak pulini to'lab qo'yganmiz ayhaligi ulushlarimiz berilgan lekin na uy bor na pul bor degan haligi nimalar bo'ladi mana shu holatlarni ham oldini olish masalalari bu qonunda ko'zda tutilgan demak uy joy qurilishi uchun sizbi dastlabki badalni kiritib demak uy joy boshlangan bo'lsa qurilishi demak haligi qurilishhaligi tugay yakunlanishi siz demak o'sha jismoniy shaxslarni uy joyga ega bo'lish masalalari ham mana shu yerda o'zini ifodasini topgan bu qonun demak yaponiya e, tajribasi amerika qo'shma e, shtatlari tajribasi o'rganib yani, chiqilgan jahon bankinin tavsiyalari olingan yani, va qonun biza e, haligi doimiy komissiyalar va e, ekspertlar ishtirokida qo'mitani kengaytirilgan yig'ilishda bu, işte, bu masala chuqur o'rganib chiqildi demak qonunni qabul de qilinishi yanada tadbirkorlikni qo'llab quvvatlash uni to'g'ridan to'g'ri hli bankrot deb e'lon qilmasdan uni birinchi navbatda sog'ltirish sog'lomlashtirish iqtisodiy sog'lomlashtirish moliaviy qo'llab quvvatlash masalalarini o'z ichiga olganligi uchun bu qonun men o'ylaymanki muhim ahamiyatga ega shuning uchun man hurmatli senatorlardan qonunni ma'qullab ovoz berishlaringizni so'rayman <laughs> e'tiborlaringiz <laughs> uchun rahmat rahmat sizga marhamat savollar <laughs> bo'lsa erkin fayvichga berishlaringiz mumkin yo'qa savollar rahmat sizga endi muzokaralarga o'tamiz mazkur qonun bo'yicha tegishli vazirlik idora tashkilot rahbarlari ishtirok etishyapti markaziy studiyada vazirlar mahkamasining studiyasida shu sababli marhamat senatorlarimizdan savol fikr mulohaza bildirmoqchi bo'lsangiz birinchi so'zni anna константиноvnaga marhamat namangan viloyati studiyasi добрый деньесли можно у меня вопрос директору государственного агентства по управлению активами пожалуйста допустим по решению кредиторов установлено что должник признан банкротом Однако на основании заключения судебного управляющего суд может принять решение о применении должнику одного из принципов оздоровления неплатежеспособности. Не приведет ли данная норма к нарушению прав кредиторов, а также не возникнут ли проблемы в вашей деятельности? Прошу дать разъяснение этой ситуации. спасибо анна константиновна очень правильный вопрос marufjon mamattojiyevich davlat aktivlari boshqarish agentligi direktori yoki o'rinbosari bormilar assalomu alaykum nanzoda kamolovna hurmatli senatorlar davlat aktivlari boshqarish agentligi direktori o'rinbosari nabiyev to'lqin nabiyevich ishtirok etyaptilar to'lqin nabiyevich marhamat savol tushunarlimi sizga marhamat assalomu alaykum hurmatli rais hurmatli senatorlar savollar tushunarli haqiqatdan ham berilgan savolda hozir amaliyotimizda ko'p uchrayotgan muammolarni oldini olish maqsadida qonunda shunday norma kiritildiki kreditorlarni manfaatlarini himoya qilish maqsadida sud boshqaruvchilarga bir qancha vakolatlar berilyapti ayrim holatlarda amaliyotimizda shunday holatlar uchrayaptiki korxonani bankrotlikdan chiqarish ya'ni moliyaviy sog'lomlashtirish imkoniyati bo'la turib ham tezkorlik bilan ularni ro'yxatdan chiqarish ya'ni tugatishga qaratilgan kreditorlar talablari ham bo'lyapti oddiygina masalan bir ikki yuz million yoki uch yuz million so'm pulni e, pul bilan qarzdorlik bo'lgan holatlarda ham tezroq uni reestrdan chiqarib yuborish imkoniyati e,